8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayol xodimlar o'rtasida sportning ko'p kurash turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Unda mustaqil boshqarma shahar tuman ichki ishlar bo'limlaridan 30 nafardan ziyod xotin-qizlar ishtirok etdi. Musobaqada ayol xodimlar kuch ishlatish mashqlari, 100 metr masofaga yugurish, arg'imchoqda sakrash, jangovar qurolni to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish, jangovar qurollardan o'q otish kabi shartlar bo'yicha o'zaro bellashdilar. Murosasiz va qizg'in ruhda o'tkazilgan musobaqa davomida xodima ayollar o'zlarining bor mahoratlarini ishga soldilar. Tashkil etilgan musobaqaning yakuniy natijalariga ko'ra faxrli 3-chi o'ringa Buloqboshi tuman ichki ishlar bo'limi xodimasi Oysulu Abdumajidova loyiq ko'rilgan bo'lsa, faxrli 2-chi o'rin Ulug'nor tumani ichki ishlar bo'limi xodimasi Malika Bonu Olimovaga nasib etdi. Musobaqada har tomonlama chaqqonlik va mahorat ko'rsatgan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining xodimasi Mohlaroyim Hakimjonova faxrli 1-chi o'ringa munosib deb topildi. G'olib va sovrindorlar Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida diplom, medal va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. 8-mart Xalqaro Xotin-qizlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan musobaqa barcha ishtirokchi ayol xodimalarga ko'tarinki bayram kayfiyatini ulashdi. Biz ham barcha mo'tabar onaxon va opa-singillarimizni yaqinlashib kelayotgan bayram bilan samimiy muborakbod etamiz. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan barcha ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka rioya etilishini mustahkamlash hamda temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiori ostida intizom oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu oylik doirasi Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining shahar tuman yo'l harakat xavfsizligi bo'lim-bo'linma guruh katta inspektorlari lavozimida xizmat qilayotgan xodimlar o'rtasida eng yaxshi shahar tuman yo'l harakat xavfsizligi bo'limi boshlig'i ko'rik tanlovi tashkil etildi. Ko'rik tanlov davomida sportning ko'p kurash turi bo'yicha musobaqa o'tkazilib, unda to'sinda tortilish, 100 metr masofaga yugurish, jangovar qurolni to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish, jangovar qurollardan o'q otish amaliy mashg'ulotlari, shuningdek xodimlarning bilim saviyasini oshirishga qaratilgan savol-javob shartlari bo'yicha qizg'in va murosasiz bahslar bo'lib o'tdi. Musobaqaning yakuniy natijalariga ko'ra faxrli 3-chi o'rinni Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektori Jasur Azimbekov egallagan bo'lsa, faxrli 2-chi o'ringa Buloqboshi tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektori Ilyos Rayimberdiyev munosib deb topildi. Mutlaq g'oliblikni esa Izboskan tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektori Ulug'bek To'lanboyev qo'lga kiritdi. Musobaqaning taqdirlash marosimida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirok etib, g'olib va sovrindorlarga tashakkurnoma, medal hamda qimmatbaho sovg'alarni tantanali ravishda topshirdi. Xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish hamda ularning jangovar jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini yanada oshirish maqsadida tashkil etilgan musobaqa barchada katta taassurot qoldirdi. 8-mart Xalqaro Xotin-qizlar kuni bayrami munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tizimda xizmat olib borayotgan ayol xodimalar va ishchi xizmatchilar uchun tantanali tadbir tashkil etildi. Tadbirga shuningdek ichki ishlar organlarida uzoq yillar xizmat qilib, hozirda nafaqada bo'lgan faxriy ayol xodimalar va xizmat vazifasini bajarish vaqtida vafot etgan xodimlarning yaqinlari ham taklif etildi. Dastlab Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayibxon Rahmatullayev tomonidan ichki ishlar vazirining bayram tabrigi o'qib eshitilib, ichki ishlar organlarida erkaklar bilan yelkama-yelka turib xizmat qilayotgan ayol xodimalarning mashaqqatli xizmatlari alohida e'tirof etildi. Ularga sihat, salomatlik va oilaviy baxt saodat tilandi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining buyrug'iga asosan xizmat faoliyati davomida yuqori natijalarga erishib, hamkasblariga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimalar faxriy yorliq, esdalik qo'l soati va ko'krak nishonlari hamda pul mukofotlari bilan taqdirlandilar. Bundan tashqari xizmat vazifasini bajarish vaqtida vafot etgan xodimlarning turmush o'rtoqlari hamda ishchi xizmatchi ayollarga ham rag'batlantirish pul mukofotlari berildi. Shundan so'ng Xalqaro Xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan konsert dasturi namoyish etilib, taniqli xonandalar ijrosidagi diltortar qo'shiqlar barcha ayollarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.
Joriy yilning 9-mart kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida o'tkazilgan ma'rifat soatida dastlab ilm, fan, ta'lim va tarbiya ma'naviyat biz uchun ustuvor masaladir mavzusida Andijon Davlat Universiteti Milliy g'oya va ma'naviyat asoslari kafedrasi katta o'qituvchisi Rahmatulloh Haydarovning ma'ruzasi tinglandi. Unda ayni paytda dunyo miqyosida keskin tus olib borayotgan raqobatga faqat zamonaviy ilm-fan, yuqori texnologiyalar va innovatsiya yutuqlarini keng joriy etish orqaligina munosib javob bera olishimiz mumkinligi. Shu boisdan mamlakatimizda ilm-fan sohasini rivojlantirish davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligi aniq misollar yordamida shaxsiy tarkib e'tiboriga yetkazildi. Shuningdek, boshqarma boshlig'ining o'rinbosari tomonidan barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida olib borilayotgan ma'naviy ma'rifiy ishlar atroflicha tahlil qilinib, yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni bartaraf etish hamda shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shu bilan birga Andijon viloyatining 3-chi sektoridagi 229 ta mahallada toifalarga ajratilgan jami 90815 nafar otalikqa olingan yoshlar bilan ularga biriktirilgan rahbar xodimlar tomonidan amalga oshirilayotgan profilaktik ishlar atroflicha muhokama qilindi. Yoshlarni qiynab kelayotgan muammolarini vijdonan o'rganib, unga yechim topishga barcha bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilishi lozimligi ta'kidlab o'tildi. Bundan tashqari jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini o'z vaqtida ko'rib chiqish unga mas'ul bo'lgan xodimlarning mas'uliyatini yanada oshirish bo'yicha ham ko'rsatma va topshiriqlar yetkazildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida bir guruh xodimlarga navbatdagi maxsus unvonlar tantanali ravishda topshirildi. Yoshlikning ayni gullagan chog'i to'rt devor orasidagi hayotni ko'rgan qiz endi hammasi boshqacha bo'lishiga umid bog'lagan. O'g'irlik qilish oqibatini anglagan qiz jazosini olgach, kelajak hayotini shifokorlik kasbi bilan bog'lamoqchi. Doktor bo'lmoqchiman. Shu endi maktabni bitirsam, doktorlikka o'qishga kiraman, topshiraman. Ayamizga yordam berib, endi yaxshi bo'lib yuramiz bundan buyoq. Onalarga qiyin. Hech qanday ona bunaqa nimaga tushmasligini so'rayman, bunaqa vaziyatga tushmasligini so'rayman. Onalar uchun og'ir vaziyat bu. Hamma onalar farzandlarini yaxshi tarbiyaga boshlashini tilab qolaman. Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi tashabbusi bilan 8-mart xotin-qizlar bayrami munosabati bilan sayyor sud o'tkazilib, 4 nafar nazorat ostidagi shaxslar jazoni o'tash muddatidan ilgari ozod qilindi. Prezidentimizning insonparvarlik va bag'rikenglik siyosati tufayli turli xil sabablar bilan to'g'ri yo'ldan adashgan, jinoiy qilmishlarga qo'l urgan bo'lsa-da, xatosini tushunib, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan ayollarga yengillik berilyapti. Bayramga ularga sovg'a tariqasida jazoning o'talmagan qismidan muddatdan ilgari ozod qilindi. Kelgusida bu ayollarga qayta bu jinoyatlarni sodir etmaslik, bu qilgan xatolarga boshqa yo'l qo'ymaslik haqida tushuntirishlar berildi va ularni bayram bilan tabriklab, kayfiyatlarini ko'tarib, sayyor sud ko'tarinki ruhda o'tkazildi. 2024-yilda 2 oy davomida 64 nafar shu tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan ayollarimizga himoya orderi berildi. Biz bugungi kunda shu jinoyat sodir etayotgan, huquqbuzarlik sodir etayotgan xotin-qizlarimizni fuqaro bay, xonadon bay, shu profilaktika inspektorlari bilan o'rganib, ularni xonadonlariga borib, shu jinoyat shu qilayotganligini sabablarini, oqibatlarini o'rganib, shu sidqi dildan vijdonan xizmat vazifamizni bajaryapmiz. Ayol avvalo ona, uning har bir harakati kelgusi avlod hayotida katta ahamiyat kasb etadi. Ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish, imkoniyat yaratib berish, qo'llab-quvvatlash esa butun avlodni asrash demakdir. Insonda shunday tuyg'u bor. Hech qanday manfaatlarsiz jabr ko'rganlarga yordam qo'lini cho'zish. Bu odamiylik belgisi. Bugungi kunda negadir odamlar bu jihatni unutgandek go'yo. Andijon shahri O'zbekiston ko'chasida yuz bergan holat mana shu jihatni o'z hayotiy vazifasiga aylantirganlar borligini yana bir bor ko'rsatdi. 3-4 nafar o'smir yigit shunchaki bir-biri bilan gap talashishadi. Bu janjalga aylanadi. Bir nafar shaxsga 3-4 nafar musht tushirib, u yigitni yerga yotqizishadi. Yerga zarb bilan yiqilib, mushtlar oyoq zarblaridan xushini yo'q
yo'qotadi. Shu onda patrul post xizmati xodimlari kelib, o'smir yigitga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatadi. Hududimizni nazorat qilib yurganimizda u betga kelib to'xtaganimiz, bu betda bolalar janjallashayotgan ekan, o'zaro kompyuter o'yingohidan chiqqan bolalar mushlashayotgan ekan, biz yetib keldik. Keyinimizcha u bolani bir mush urdi, bola yiqildi. Holat chatoq, o'zini behush edi, tili ketib qolgan ekan, sherigim birinchi yordam ko'rsatdi, tilini ushadi. Biz hali aptechkamizdagi nashatil bint paxtalardan olib foydalanib birinchi yordam ko'rsatdik. Shunga qaramasdan o'zini hushsiz sezgan uchun tibbiy tez yordam kutmasdan o'zimizni avtopatrulimizga o'tkizdikda ular shoshilinch markaziga olib borib, u yerda doktorlarga topshirdik, ular ham birinchi yordam ko'rsatishdi, og'riq qoldiruvchi ko'rlarini qildi. Hammasi juda tez ro'y beradi. Xodimlarning vaqtida yetib kelgani esa bir yigit hayotini asrab qoldi. Qayerdan kelyapti-dingiz? Yoningizdagi bolalar kimdi? Nima sodir bo'ldi? Shu kompyuterxonadan chiqdik, ozroq gap to'lashib qoldik. Shu yerda gap to'lashib, janjallashib ketdik. O'zimizni tanish ukalar, oshnalarim meni. Shu asha oxirida tef berganda betimga ketayotganda o'sha hushimga kelganman, shu banishaga bordik. Tekshiruv bo'ldi, yaxshi chiqdi. Kompyuter o'yini o'ynayotganmiz, bir-birini so'kindik. Keyin bir ikki noma'qul so'zlarni bir-birini so'kildik, keyin chidamasdan chiqib gaplashib oldik. Keyin hazil-hazil qilib urushib olib ketdik. Mish PP xodimlari kelib qolgan sababli urush ham to'xtatilib, o'kim o'ziga keltirildi. Yaxshi ham PP xodimlari bor ekan. Menga yaqindan yordam berishdi, meni o'z vaqtida birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, banisaga olib borishdi. Ular katta rahmat. Endi nima qilmoqchisiz? Endi chiroyli o'qishni o'qib yuramiz. Mushtumzorlar ham tegishli tartibda javob beradigan bo'lishdi. Tartib buzarlarda 2-chi yo'nalishdagi avtopatrulni chaqirib, 3-chi sonli IVimizga berdik. Bu yerga borib, hududiy profilaktik inspektorlarga bildirgan orqali topshirishdi. Hozirda ularga dastlabki tergov surishtirish harakatlari olib borilyapti. Aslida har birimizda bu tuyg'u bor va har birimiz insonlarga yordam berishimiz, ezgulik qilishimiz mumkin.